Qadimgi shosh zamini bizni har qadamda o'z sir sinoatlari bilan lol etmoqda. Tarixning ochilgan va ochilmagan qirralarini ko'z qilmoqda. Nigohlarimiz ilg'agan, ilg'ay olmagan sinoatlar bisyor bu zaminda. Sayohat qilar ekansiz, u o'z bag'riga bizni chorlayotgandik. Bizga nimadir demoqchi bo'layotgandik tuyulaveradi. Qulog'ingizga pichirlab, sizni tarix qariga yetaklaydi. Keling, sayohat qiling. Qalbingizga quloq tuting. Siz ham ushbu sasni eshitasiz. Assalomu alaykum. Toshkentnoma yana Fayzli xonadoningiz mehmoni va bizning Toshkent viloyatidagi tarixiy qadamjonlar bo'ylab sayohatlarimiz davom etadi. Bugungi boradigan manzilimiz Yuqori Chirchiq tumani Pistoliy ota ziyoratgohi. O'lkamizga bahor fasli allaqachon kirib kelgan bo'lishiga qaramay, bu yerlarda qor sovug'i etni junjiktiradi. Qishloqning geografik joylashuvi ham o'zgacha. Osmonopar tog'larining boshlanish nuqtasi shu yerda. Bu Pistoliy ota qishlog'ining balandlikdan ko'rinishi. Ushbu manzilga sayohatga otlanar ekanmiz, xayolimga bir savol qayta-qayta kelaverdi. Nima uchun bu joy nomi va ushbu ajdodimizning ismi Pistoliy ota deya nomlangan ekan? Va nihoyat javobini o'zim uchun topganday bo'ldim. Sababi ushbu maqbara joylashgan tepalik atrofida bir necha o'nlab pista daraxtlari mavjud va ular qishloqning boshqa yerlarida o'smaydi. Men bunchalik ko'p nom bilan ataladigan qishloqni birinchi marta mana shu yerda ko'rdim. Bir manbada Pistoliy ota deyilsa, yana birida Qanqli va Miyon Qanqli deb atalgan. Boshqa joyda esa Jambul deya qayd etilgan. Ertaklardagi Jambul yurt mana shu yerdir ehtimol. Ushbu mo'jaz qishloq oppoq cho'qqilardan biroz g'arb tomonda, keng adirlar qo'ynida yastanib yotibdi. Bu yerda odamlarga to'g'ri yo'l ko'rsatib, ularning mehr-muhabbatini qozongan buyuk avliyolardan biri Pistoliy ota yashab o'tganlar. Pistoliy bobo avliyo inson bo'lganlar. Ular millatdoshlariga nafaqat diniy va dunyoviy bilimlar, balki bog'dorchilik va dehqonchilik saboqlarini ham o'rgatganlar. Balki mana shu bilimlar samarasidandir bugungi kunda ham ushbu yerlar mo'l ko'l hosil bermoqda. Avlodlar u kishini unutmadi. Vafotlaridan keyin qabrlari obod qilinib, maqbara bunyod etildi va bugungacha har duvolarida yod etib kelishmoqda. Odamlarda u kishining kim bo'lganligi to'g'risida aniq tasavvur va ma'lumot bo'lmasa-da, ixlos bor. Ixlos esa darhaqiqat juda kuchli tuyg'udir. Toshkent viloyatida judayam ko'p ulu bobolarimiz yotibdilar. Biz mana ko'p yildan beri mana shu joylarni o'rganib kelyapmiz. Agar Pistoliy bobo haqida gapiradigan bo'lsak, bugungi kunda bu bir chekada qolgan joyga o'xshab turibdi. Aslida esa bunday emas, chunki o'sha Pistoliy bobo yotgan joy, shu qabriston ichki ipak yo'lidan turgan joy bo'lgan. Odamlar yashaydigan joy bo'lgan, manzilgoh bo'lgan. Va taxminan 14-16 asrlarda bu yerda odamlar yashagan. Yashaganda ham yaxshi yashashgan. Bundan o'sha qadimiy hunarmandchilikning bugungi kungacha saqlanib kelgan namunalari bor. Masalan, o'sha ko'za bo'laklari, siniqlari yoki bo'lmasa deylik, o'sha eski g'ishtlar, hattoki Pistoliy bobo avliyoni yotgan joylari ham nihoyatda bir ajoyib
ko'rkam maqbara hisoblanadi. Albatta bugun tashqi ko'rinishi albatta farq qiladi uni avvalgi ko'rinishidan. Yani bunda ham bir yaxshi niyat bo'lgan boshida 2005-2006 yillari mana shu maqbarani o'sha yerliklar, o'sha Jambil qishlog'i aholisi bir yaxshi fido insonlar, bir ikkita oila o'zlari shuni bir remont qilib, ta'mirlab, qo'ldan kelguncha bir chiroyli qilishga harakat qilishgan. Endi buni tarixiy va madaniy qiymat haqida gapiradigan bo'lsak, Pistali bobo maqbarasi mana shu Toshkent viloyatida saqlangan bir 4-5 qadimiy obidalar sirasiga kiradi. Negaki, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, maqbaraning ichki ko'rinishi, o'sha g'ishtlari, ana o'sha stil, ya'ni 14-16 asr Yasaviya tariqatiga mansub bo'lgan avliyolari yotgan maqbaralarning mana shu asosiy ko'rinishi va eng xariga quvonarlisi, bilasizmi, odamning bir ruhini, uni ko'nglini ko'taradigan narsaki, mana shu maqbara saqlanib qolgan. Chunki turli davrlar bo'lgan. Ming tashqi ko'rinishi o'zgargan, ichkari ko'rinishi saqlanib qolgan. O'sha o'zini g'ishtlari. Pistali bobo uni asl nomini, ismini hech kim bilmaydi. Chunki ko'pincha avliyolar laqab bilan yashashgan, ayniqsa hayotini shu oxirida Pistali bobo, Ikota, Gumbaz bobo, Irvali bobo degan nomli bular hammasi endi bular bir taxallus, laqab. Ahmad Yasaviy asos solgan buyuk Yasaviya tariqatini namoyandalari Shosh vohasiga ko'plab kelishgan va turli joylardan o'zlariga mana shu xonaqohlar yaratib, ana o'sha yerda yashashgan, odamlarni poklikka, halollikka da'vat etishgan va bu yerda eng bilasizmi, odamni hayratga soladigan narsa pista daraxtining ko'pligi. Atrofda hech qayerda shuncha pista daraxti yo'q. Lekin aynan shu yerda juda ham ko'plab pista daraxti bor. Sovuqqa o'ta chidamli. Bahorda nihoyatda ko'rkam bo'ladi mana shu joy. Va mana shu pistali bobo kelishi bilan bu yerda o'sha pistalar ko'plab chiqib bir katta pistazor bo'ladi. Mana shu narsada bir yaxshi g'oya yotibdi. Bunyodkorlik g'oyasi. Mana shu inson uchun yashash, inson uchun mehnat qilish, insonga insoniyatga hayotini bag'ishlash, boringki ijodkor bo'lsa ijodini bag'ishlash va Pistali bobo o'sha yo'ldan ketayotgan barcha odamlarni duo qilib, o'sha yerda duo va fotihalar qilib qiyin ahvolda qolgan odamlarga yordam berib, boshpanasiz, bir qo'nim joy bo'lmagan odamlarni bag'riga olib, butun umr davomida yaxshilik qilib kelgan. Maqbarani shu eshigidan kiradigan bo'lsangiz, eshigi ko'p maqbaralarga qaraganda kun botishga qaramagan, kun chiqishga qarab o'rnatilgan. Qadimda ham eshik shunday bo'lgan. Endi buni asosiy sababi bor. Gap shundaki, bugun bu hudud qabriston. Ana o'sha eshik ro'parasida siz qabristondan taxminan bir 400-500 metr yurganingizdan keyin naryoda bir qadimda buloq bo'lgan. Bu buloq shifobaxsh buloq hisoblangan. Hozir bu buloq yo'q bo'lib ketgan. Qadimda bu yerda katta suv bo'lgan. Va kelgan odamlar, karvonlar bu yerda dam olishgan. Mana shu yerdan suv ichishgan. Allohga hamd sanolar aytib, shukronalik bildirib, masalan, olis masofadan kelib, mana shu yerda
dam olishib, xordiq chiqarishib, ibodat qilishib ketishgan. Shuning uchun bu joy aslida qadimda bir kattagina manzilgoh turar joy bo'lgan va uni o'zini masjidi bo'lgan, o'zini karvonsaroyi bo'lgan, Pistali bobo yashagan xonaqoq bo'lgan. Boringki, inson uchun nimaiki kerak bo'lsa, o'sha barcha o'sha davrdagi sharoitlar muhayyo etilgan. Endi bugungi kunda biz Pistali bobo haqidagi juda ko'p ma'lumotlarni yo'qotib qo'ydik. Albatta bunga sabablar bor, lekin shunga qaramay, mana shu qishloq aholisi, mana shu maqbarani saqlab qolishgani bilasizmi, bu faqat shularning xizmati. Chunki shunday davrlar bo'lganki, biz anchagina obidalarimiz yo'q bo'lib ketgan. Lekin aynan mana shu qishloq, mana shu joyni aziz bilib, eng qiyin davrlarda ham asrab, avaylab, yopib, berkitib, saqlab kelishgan. Shu istardi mana shu gap qolishini. Chunki haqiqatdan shunaqa bo'lgan. Mana shu joy uchun juda ko'p odamlar bir vaqt kurashgan ham. Astoydil saqlab qolishga harakat qilishgan. Uni ayrim odamlar deydi, hech kimda hech kim bilmagan, nega bilmagan? Biladi hammasi. Lekin haligi bir xalq birlashib o'sha joy o'zi uchun juda ham aziz deb bilgan. Mana shu asosiy sabab bu joyni saqlanib qolishiga. Shunday insonlar o'tadiki, ulardan faqat yaxshi nom va amallar meros bo'lib qoladi. Yillar o'tgach, unutilish o'rniga ular haqidagi turli rivoyatlar va hikmatlar odamlar orasida paydo bo'ladi va insonlar qalbida bu nomni mangulikka muhrlaydi. Alloh taolo dunyoni yaratibdiki, mana shu bizning jonli joyimiz, o'zimiz ota-bobomiz o'sgan, biz mana shu yerda tug'ilib o'sganmiz 35-chi yili. Shundan beri shu yerda o'qidik, bildik. Pistali bobo deb atalib ketdi, ziyoratda ota-bobolarimizning bari shu yerda, biroq har xilda shifo topadi Pistali bobosi yanginadan. Endi nima deymiz, Alloh karomati bor har xilda. Shu Pistali ota qabristoni to'g'risida ko'plar keladi bu yerga, ko'plar so'raydi, ko'p bilan gaplashamiz. Mana Oltin meros qo'ridan ham 2-3 marta keldi Zarif boboning boshchiligida. Buni tarixi endi taxminan shu 11-chi asrlarga to'g'ri keladi deb ulardan eshitganimiz. Bunaqa tarixi obida Toshkent viloyatida ikki joyda bor. Begobodda Juma bozor degan joyda bor, keyin bizlarda bor. Mana shunaqa tarixi joylar, bu ilgari buning ichida kitoblar ko'p edi. Rosa biz bola kunimizda shu 60-chi yillar buni bu yerda buni g'ishini kuydirgan joyni hozir men qavlim shu yerda. Shu yerda qavlasangiz ikkiga bir g'ish kuydirgan g'ishov chiqadi, g'ish peshka chiqadi. Tegida qolgan olti qatar g'ish qolganda endi olti qatar. Bir ikkitasini qavlab ko'rdim, keyin qaytadan yopib tashladim. Shuni chiqqan g'ishlar bitta ertasi turibdi, agar maqlasi g'ishni ham beraman. Hali qumron. Katta bir qumron bor uyda, shu yerdan chiqqan. Qaytdan qovlagan joyini ham ko'rsatib qo'yganman. Shuni ham beraman, aniqlar qaysi zamonlarda bo'lgan. Mana bu yerda kim yotganini ham aniqlash kerak. Pistali boboga shu darajada mehr ko'rsatgan xalq vakillari u kishining tarixiga qoldirgan ma'naviy merosini o'rganishga ham o'z hissalarini qo'shishga harakat qilmoqda. Maktabda va turli yig'inlarda ular haqida bilganlari bilan bo'lishadigan ziyolilar qishloqda talaygina. Jambil yildi mekanining qanli yilining miyam qan to'rinda ko'p degan tarixiy tubilar bor bo'ladin. Әсіресе сол төбелердің бірі Пистали ата төбесі. Жатқан мейіттің әлі де беймәлім екендігі бізге тарих болып тұр. Әсіресе бұл тарихты үйрену және балаларға келесі ұрпаққа жеткізу біз тарихшылардың бір борышындамыз. Тағы да бұл зерттеу барысында ізденудеміз. Ауылымыздың тарихы туралы тарих пән айлықтарында ауылымыздың төбелері тарихы туралы мәліметті жинау өзіндік балаларға тапсырмаларды да беріп отырамыз.
Сосын ауданымыз тарихы туралы, ауданымыздағы музейлерге саяхаттау барысында да балдарымызбен қатар әсіресе биыл январ айлығында, пан айлығында саяхат жолында аттанған болатынбыз. Darhaqiqat, maqbara atrofida bir necha o'nlab pista daraxtlari bor. Ular orom olayotganlarini quyosh nuridan pana qilayotgandek quloch yozib turibdi. Qishloqliklar bu daraxtlardan ko'chat olishga, tanagidan ekib boshqa joylarda o'stirishga urinib ko'rishgan. Ijobiy natijaga erishgan biror kim haqida hozircha ma'lumot yo'q. Zero bu daraxtlar faqat o'z hovlisidagina o'sadi. 1982-84 yılları juda katta xatlov o'tkazilgan Toshkent viloyatida, nafaqat Toshkent viloyatida, O'zbekiston bo'yicha. O'sha paytda yodgorlik jamiyati bunda ishtirok etgan, o'zim ishlaganman o'sha vaqtda. Ana o'sha xatlov qilingan paytda mana shu Pistali bobo maqbarasi ro'yxatga kiritilgan. Obida sifatida yaxshiyamki kiritilgan ekan, mana bugun ro'yxatda bor va bu madaniy meros obyekti hisoblanadi. Bu yo'l aslida mana shu Pistali boboga boradigan bo'lsangiz, sal o'tsangiz nomdanak olib chiqadigan yo'l bor. Qadimda o'sha nomdanak uni nomi Eski Qo'rg'on deb etiladi. Bir katta shahar bo'lgan u ham. Bu yerda o'sha 7 tomon ko'rinardi. Ya'ni o'sha yerda 7 qo'rg'on bo'lgan, 7 ta qishloq bo'lgan. Ana o'sha 7 qishloq hammalari mana shu yo'ldan foydalanishgan. Bu yo'l o'sha Qiziltog' biz Krasnogorskiy deymiz. Bu yer yo'l olib chiquvchi yo'l bo'lgan, nomdanak olib chiquvchi yo'l bo'lgan va bu yerdan Juma bozorga, ya'ni bugungi O'rta saroyga olib chiquvchi yo'l bo'lgan. Qadimdan bu yo'llar bo'lgan. Bu yerda bir nechta ichki yo'llar tizimi nihoyatda bir ajoyib tarzda shakllangan bo'lib, karvonlar uchun nihoyatda qulay bo'lgan. Suvga boy joylar. Ekinzorlari boy bo'lgan. Tabiati go'zal. Mana shu tabiiy hayotiy omillar birlashgan holda bu yerda bir ajoyib uyg'unlikni yuzaga keltiradi. Shuning uchun u yerga borsangiz bir qandaydirchi bir taskin topasiz, bir o'zingizni bir boshqacha sezasiz. Bu o'sha Yasaviya tariqatini g'oyasi. Inson kamtar bo'lishi, qalbini poklashi, undan keyin o'sha shukronalik keltirishi, mana shu g'oyalar yashayapti. Chunki Pistali bobo shu g'oyalarni xalqqa olib kirgan. Shu g'oyalar bugun ham yashayapti. Kamtarona hayot kechirayotgan mana shu odamlar mana shu joyni e'zozlashadi. Faqat bir narsaga achinaman, shu buloqni ko'zi yopilib ketdi. Endi umid qilamiz, shoyatki bir kun kelib shu buloqni ham ko'zi ochilib qolsa ajab emas. Anchagina obod bo'lib qoldi bu joylar. Lekin pistalar kamaygani yo'q. Pista daraxtlari yangilari chiqyapti. Buni hech kim atayibdan ekmaydi. Bir-ikki marta yo ekishadi deyishdi. Hech unaqa emas. Bu o'zidan o'zi chiqib kelyapti, bilasizmi? Juda qiziq narsa. Mana bunday bo'lib sekin-sekin o'sib ketaveradi. Masalan, ikkita pista daraxtini orasida yana yangisi chiqib paydo bo'lyapti. Endi siz bu daraxt ko'karganda bir borib ko'ring. Meva borganda borib bir ko'ring. Uni yaproqlarini ko'ring bir. Haligi dirkillab turgan yaproqlarini ko'rsangiz, bilasizmi, ichi to'liq hali barglarning ichi to'liq man nazarimda. Xuddi bir qanaqadir bir suv bor-da ichida, bir boshqacha suv bor. Bir qandaydir suyuqlik bor ichida, hayot baxsh qurib turibdi-da mana shu narsadan. O'sha pista daraxtlarini oldidan ketkingiz kelmaydi. Xalqaro xayriya jamg'armasi tomonidan jo'natilgan arxeologlar tomonidan mana shu yo'llarda qazishma ishlari olib boriladi hamda o'sha paytda katta-katta ko'zalar, bir qancha pishgan g'ishtlar topiladi. Ammo ularning qaysi davrga oidligi, qachon
ve kimler tomonidan qilinganligi, yasalganligi to'g'risida ma'lumotlar yo'q. Masjid qurish, tarixiy qadamjolarni qayta tiklash savobli amallardan hisoblanadi. Qishloq ahli ham yillab mana shunday masjidlari bo'lishini orzu qilgan edilar. Nihoyat orzular ushalib, bugun ular zamonaviy qulayliklarga ega masjidda o'z ibodatlarini ado etmoqdalar. Albatta, bu masjid bino bo'lishida minglab insonlarning hissasi bor. Poydevoriga birinchi g'isht qo'yilishidan to gumbazi qadar ishlariga bosh bo'lgan aytalarga o'z xotiralari bilan bo'lishadi. Qanli mahallasida joylashgan Miyam Qanli jami masjidni Respublika diniy boshqarmasi, viloyat diniy boshqarmalarining qaroriga asosan bu masjidimiz 2018 yili qayta qurish dasturiga tushgan. Shu sababli masjidni qurishda shu Qanli mahallasi, Miyam Qanli mahallasining aholisi bilan kelishib, ularning ko'rsatmalariga asosan qanaqa qurish kerak, qanaqa loyihada qurish kerak, qanaqa sharoitlar bilan qurish kerak degan hamma nimalar bo'yicha masalalar bo'yicha maslahat qilib shu masjidni qurishga qaror qilganmiz. 2019 yil 6-iyun kuni fundament ishlarini boshlaganmiz. Bularning hammasi 100% homiylarimiz, xalqning yordamida hashar bilan qurilgan masjid. Bugungi kunga talab qiladigan hamma talabga javob beradigan hamma sharoiti bor. Issiq suv, sovuq suv, pollarni hammasi isitilgan. Shu ishlarni 1,5 yil ichida bo'lganmiz, lekin hozirgacha ko'rib turishlar, qurilish ishlari hali davom etmoqda. Buning hammasida ishtirok etgan hamilarimiz, O'zbekiston Respublikasining hamma joyidan desak, bu yanglishmayman, hamilarimiz yordam berishdi. Hech kim chetda qolmadi. Ushbu qadamjo madaniy meros obyekti sifatida davlat ro'yxatiga kiritilgan va alohida muhofazaga olingan. Xo'sh, kelajakda ziyoratgohda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Bu yerning katta ziyorat turizmi markazlaridan biriga aylanishi ehtimoli bormi? Mana shu yerda milliy ro'yxatda turadigan mana shu maqbara ham kelajakda aynan ziyoratchilarimiz uchun kelib ketishi uchun hozirda ham o'zini sharoitlari, u yerda ularga imkoniyatlar yaratilgan. Yana shu narsani aytib o'tish kerakki, bu sa'y-harakatlar qilinayotgan ishlarimizning hammasini zamirida bitta maqsad mujassam. U ham bo'lsa, ular yashab o'tgan mana shu manzilu makonlarni biz obod qilsak, u yerlarni biz yana ham ko'rkamlashtirsak, ziyoratchilarimiz uchun ular u yerlarda ziyorat qilishi uchun sharoitlarini keng qilib yaratib bersak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. O'sib kelayotgan yosh avlodga ana o'sha yashab o'tib ketgan bobo kalonlarimizni qanchalar ulug', qanchalar zaki
va qanchalik ziyoli ilmli insonlar bo'lib yashab o'tganligidan bu dalolat beradi. Salota ma'naviy va axloqiy soflik, insonparvarlik, mehr-shafqat, kamtarlik, zohidlik, mehnatsevarlik kabi xislatlar ulug'langan va ularga og'ishmay amal qilgan tariqat vakili edi. Shu boisdan bu yurtda ko'ngli toza, niyati pok, amali ezgu insonlar farovonlikda hayot kechiradilar. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu sonimizda biz Pistoliota ziyoratgohi to'g'risida imkon qadar sizlarga chuqurroq ma'lumot berishga harakat qildik. Bizni esa oldinda yangidan yangi manzillar, ziyoratgohlar, qadamjonlar kutib turibdi. Shunday ekan, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.